Shahina qizimiz tug'ilganda 2008-yil 19-oktyabrda tug'ilgan. Bundan oldin 3 ta opasi tug'ilgan. Endi opalari hammasi sog'lom, baquvvat, yaxshi tug'ilgan. Endi bunda jinda shu qo'lida nuqsoni bilan tug'ilganda to'g'risi meni o'zimda ichimdan bir nima o'tdiki, nimadan bo'ldi ekan bu, nimadan ekan? Shahinani tuqqanimda xursand ham bo'lganman, lekin baribir nima uchun degan savolga o'zimga voy qanaqa qiz bo'lar ekan deganman endi. O'sha paytda dunyoda bitta meni qo'lim shunaqa bo'lsa kerak degan xayol bo'lgan. Chunki men o'zimga o'xshagan odamlar ko'rmaganman. O'rtog'im bo'lmagan, bironta ham. Misol uchun valsga tushishiladi, bog'chada o'sha ikkita qilib o'yinga tushirishadi-ku. Bitta bola bilan men tushirib qo'yishgan, men Shahina bilan tushmayman degan, men esa uni qo'li yo'q degan. Keyin tashlab chiqib borganman. Shahina o'zimga o'xshagan qizcha bo'lganda, o'sha bog'cha payti bo'lsa, u qizchaga hech qaysi yengilmasligini, o'zi qiziqqan, o'zi yaxshi ko'rgan narsalarni hammasini qilib yurishini xohlardim. Birinchi Xitoyning Hanjou shahrida Parosiyo o'yinlariga borgan, kattalar o'rtasida qatnashgan 14 yosh. Keyin bitta oltin medal qilgan. Osiyo rekordini yangilaganda biz to'g'risi sport sohasini unchalik bilmaganmiz, lekin bu katta musobaqa, mavqe baland musobaqaligini his qilmaganmiz ekan. Osiyoni yutganda prezidentimiz shaxsan muhtaram prezidentimiz o'zlari tilga olib Shahinani tabriklagan. Keyin biz his qilganmiz bunday katta musobaqaligini. O'shanda oltin medal bo'ldi aka deb murabbiysi meni tabriklaganda biz onasi ikkovimiz bir bog'da qorovulchilik qilib o'tirardik, o'sha paytda yig'laganmiz. Men sportni birinchi borganimda yaxshi ko'rmaganman. Sizga to'g'risini aytadigan bo'lsam, umuman sportga qiziqmasdim. Faqat jismoniy tarbiyaga chiqib, o'ynab yurishni yaxshi ko'rardim. Shahina birinchi marta adasi bilan kirib kelganda stadionimizga ko'zim bilan ko'rganimda haqiqiy kichkina o'zi o'zbek qizini ko'rganman-da. Jaydari deydi-yu bizda. Haligi uydan chiqmagan qiz jicha yovoyroq bo'ladi-yu. Shahinani o'sha egiluvchanligini ko'rgan zahotim bu demak xalqaro darajadagi sportchi bo'lib yetishadi. Birinchi olimpiadam Fransiyada bo'lib o'tganmiz. Olimpiadamda boshqacha hissiyot bo'ladi, to'g'risi. Endi hammaning hissiyoti har xil. Katta stadion, birinchi marta unaqa katta stadionga borishim 3 qavatli, 3 qavat to'la podeshkachi odamlar hammasi. O'sha startim kuni, o'zi kechki payt bo'ldi. O'tdim, ustozdan uzr so'radim. Sizga oltin medal bera olmadim dedim. Unga ko'proq aytardimki, agar sen qattiq harakat qiladigan bo'lsang, sen Yigitaliyevalar familiyasini dunyoga tanitishing mumkin. Tarixga yozishing mumkin. Ya'ni O'zbekistonda, qizisa. Mendagi maqsadimiz 2028-yili Amerika Los Angeles shahrida bo'ladigan Paralimpiya o'yinlarida oltin medal bilan bu narsani yana ham muhrlash. Shahina oddiy qizlar kabi oddiygina men nogironman deb yashagan bo'lish mumkin edi, lekin o'zida ishonch bo'lganligi uchun buni chempion bo'lishiga ham ishonganman. Har doim eng oliy o'rinlarda yurishligini, har doim g'olib bo'lishiga ishonardim. Faqat bu dunyoda bitta odamga aytganman bu orzuyimni. O'zim bilaman, u odam biladi, lekin aytishim xato edi o'zi, chunki orzularim, maqsadlarimni aytishga yoqtirmayman. Paralimpiya o'yinlari emasda, uni oltin medal emas men uchun, tushunyapsizmi? Meniki sog'lar ichida olimpiadasiga borib, ertaga rekordini urib kelish, tushunyapsizmi? Bizda Paralimpiyadada rekord 45-75. Sog'lakida 72 metr. Tushunyapsizmi? Men o'shanga harakat qilaman.